Markaziy Osiyo xalqlari madaniyatining shakllanish tarixida Toshkent viloyati alohida o'ringa ega. Buyuk Ipak yo'lining bir qator yo'nalishlari ushbu bepoyon mintaqaning baland tog'li daralari, adog'i ufqqa tutash dasht va qirlari orqali o'tgan. Bugun ko'rsatuvimizda ana shu ko'hna yo'l bo'yida joylashgan qadim choch va iloq manzilgohlaridagi tarixiy qadamjolar, Payg'ambar ota hamda Shoh Abdumalik ota maqbaralari tarixi haqida so'z yuritamiz. Va iloqning nodir yodgorliklari shu qadar tilsimliki, bu uning tabiati bilan hayratomuz darajadagi uyg'unlashuvida aks etgan. Buni vodiydagi ko'plab afsonaviy va o'z navbatida ilohiy xususiyatga ega qadamjolarda ko'rish mumkin. Payg'ambar ota ziyoratgohi ham ana shunday tarixi uzoq asrlarga borib taqaluvchi ko'hna afsonaviy qadamjodir. Yurtimiz tarixi nechog'li boyligi haqida, uni asoratiqalari haqida, madaniy meros haqida ko'p gapiramiz. Haqiqatdan ham yurtimiz, ona yurtimiz O'zbekiston asoratiqalarga, madaniy boyliklarga juda ham boy o'lka. Masalan, birgina Toshkent viloyatini olib qarasak, 800 dan oshiq shunday madaniy maskanlar, qadimgi arxeologik yodgorliklari, masjid va madrasalar va monumental asarlarga boyligini ko'rish mumkin. Ana shunday maskanlardan biri bu Ohangaron tumanidagi Payg'ambar ota ziyoratgoh hisoblanadi. Bu ziyoratgoh haqida gapiradigan bo'lsak, olimlarning turli fikrlari bor. Ayrim olimlar fikricha, hattoki bu joyi tarixi 5000 yilga borib taqalar emish. Ulamolarning fikriga qaraganda, Qur'onda 25 ta payg'ambar nomi zikr etilgan. Aslida ularning soni 100 mingdan oshiq bo'lishiga qaramasdan Qur'onda 25 ta shunday payg'ambarlar zikr etilgan. Lekin ular orasida payg'ambar ota yoki xalq tili bilan aytganda Jirjiz ota haqida hech narsa yo'q. Lekin shunga qaramasdan bu joy xalq tomonidan qadimdan e'zozlanib payg'ambar ota nomi bilan atalib kelinadi. Olimlar fikriga qaraganda bu shaxs haqiqatda tarixiy shaxs bo'lgan. Buni xristian o'sha yildnomalarida Georgiy yoki lotin tilida aytganda Georgius, demak bu arab tiliga tarjima qilinganda Jirjis. Demak, har bir tilda o'zini xususiyatlariga qarab biror bir nom turlicha talaffuz qilinishi mumkin. Nima bo'lganda ham shu joy bugungi kunda payg'ambar ota nomi bilan atalib kelinadi va bu zotga atab juda ham bir go'zal maqbara o'ziga yarasha o'lchamdagi ko'rinishdagi maqbara bunyod etilgan. Ayrim manbalarda hattoki Bobur Mirzo ham bu joylarga kelib ziyorat qilib, bu joylarni obod qilib, maqbara qurdirib, hattoki g'ishtlarni Samarqanddan keltirgani haqida ham ma'lumotlar uchraydi. Hozirgi ko'rinishi bir 2000-yillarning boshlarida shu xalq tomonidan boshqatdan hashar yo'li bilan bunyod etilgan o'ziga xos bir maqbarani ko'ramiz. Aslida musulmon me'morchiligining o'zini mezonlari bor. Misol uchun bo'yiga nisbatan yoki biror bir elementlari, ravoqlarida yoki boshqa bir bezaklarda ko'rish mumkin. Shuning uchun garchi umumiy mezonlarga ega bo'lsa ham, lekin barcha binolar, diniy inshootlar, masjidlar, maqbaralar bir-biridan keskin farq qilinadi. Bir oddiy odamga bilinmasligi mumkin, lekin mutaxassis ko'zi bilan qaraganda bu mezonlarni nisbatlari juda ham yaxshi seziladi. To'g'ri, misol uchun ravoqlarni ko'rinishida yoki boshqa bir elementlarida o'sha musulmon me'morchilik mezonlariga to'g'ri kelmasligi mumkin. Nima bo'lganda ham xalq yo'li bilan harakat qilingan shu musulmon obidalariga imkon qadar yaqinlashtirilgan holatda o'ziga xos to'g'ri to'rtburchak shaklidagi go'zal bir maqbarani ko'rishimiz mumkin. Uzunligi 18,5 metr.
tashqi o'lchamlari eniga 5 metrga to'g'ri keladi. Ba'zilarini fikriga qaraganda turli rivoyatlari bor. Bu haqiqatda juda ulug'vor inson bo'lgan. Bo'ylari hattoki 3 metrdan oshiq degan fikrlar ham mavjud. Endi bo'lishi mumkin o'sha zamonlarda insonlarni o'sha anatomik ko'rinishi ham hozirgilardan ko'ra keskin farq qilgan bo'lishi mumkin. Balkin bu biroz bo'rtilgan bo'lishi ham mumkin. Nima bo'lganda ham o'sha og'zaki shunaqa rivoyatlar uchraydi. Bilamizki, xristianlar tarafdan ham, demak, nasroniy tarafdan ham, musulmonlar tarafdan ham bu zot juda ham e'zozlanib, butun dunyodan ziyoratchilar tashrif buyurar ekan. Demak, Jirjis alayhissalom nihoyatda o'zi tabiatdan mehribon, shu bilan birgalikda juda pahlavon inson bo'lgan ekanlar. Qo'ldan kelgancha shu mazlumlarga, jabrdiydalarga qo'ldan kelgan yordamni beradigan, ayamaydigan, shu bilan birgalikda tosh otishda juda ham mohir pahlavon bo'lganliklar haqida rivoyatlar uchraydi. Bunga misol qilib, maqbara oldida shu toshlarni qoldig'ini ko'rishimiz mumkin. Deyarli shar shaklidagi ajoyib-ajoyib bir ko'rinishdagi elips shaklidagi toshlarni ko'rishimiz mumkin. Hattoki bu kishi shu qadar kuchli bo'lgan ekanki, uni otgan toshi bir necha kunlik masofaga borib yetgan ekan. Albatta bu afsona, rivoyat. Nima bo'lganda ham shu bo'rtirilgan holatda ham bu kishini qanday jismoniy jihatdan quvvatga ega bo'lgani haqida tushunchaga ega bo'lamiz. Bilamiz, endi har bir zamonda, har bir davrda har qanaqa insonni uni ko'ra olmaydigan, unga nisbatan g'ayrilik qiladigan toifalar uchraydi. Bu zotda ham shu boshqa ulug' payg'ambarlar, shu aziz avliyolar singari dushmanlar o'ldirishadi. Maqbara qabristonning markazida joylashgan peshtoq gumbazli bir xonali inshootdan iborat. Manbalarda keltirilishicha, maqbaradagi qabr payg'ambar otaning ramziy qabri. Majmuaning yer osti chillaxonasi 1950 yillargacha mavjud bo'lgan. Mana 2000 yillarning boshlarida Susam qishlog'i faollari shu bilan birgalikda Oltin meros xayriya jamoat fondi tomonidan bu joy obod qilinib, boshqatdan ta'mirlanib va yangi ko'rinishga ega bo'lib, hozirgi kunda bu ulug'vor maqbaraga bir nechta pog'ona zinalarni bosib chiqasiz. Atrofi qadimiy qabriston. Aytishlaricha, shu birinchi qabr shu Jirjis otani, payg'ambar otani qabrlari bo'lgan ekan. Undan keyin asta-sekin buning atrofida boshqa qabrlar paydo bo'lgan ekan. Bundan qat'iy nazar, hozir atroflari bog'roq, gulzor va juda ham so'lim bir fayzli go'shaga aylangan. Bu yerga hozir yurtimizdan va xorijdan juda ham ko'plab turistlar kelishadi. Maqbarani yana me'moriy jihatiga qaytsak, o'lchamlarini aytib o'tdim. Demak, uzunligi 18,5 metr va eniga 5 metr. Ko'pincha shu an'anaviy musulmon me'morchiligida shu peshtoq oldiga ikkita guldasta qo'yiladi. Bu minora sifat elementi, me'morlar tilida guldasta deyiladi. O'ziga yarasha bir guldastasi va yana 5 ta gumbazidan iborat. 5 ta gumbazi eng birinchisi kiribolishdagi eng katta hisoblanadi, yana qolgan 4 tasi bir xil o'lchamdagi, undan kichiroq bo'lgan gumbazlar. Bu endi hashar yo'li bilan qurilgan, lekin imkon qadar shu musulmon me'morchilik an'analariga rioya qilingan holatda, faqat bunda nisbatlarda sal bir o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin. Ravoqlarni terishda bo'yiga nisbatan eniga o'lchamlari bir oz nomutanosiblik seziladi. Aslida ko'pincha 1:1.5 nisbatda, 1:2 nisbatda ravoqlarni balandligi qurilganda maqbara bundan ham chiroyli ko'ringan bo'lar edi. Bu yerda haqiqatda bezaklariga nisbatan kamroq e'tibor qilingan. Asosan buni konstruksiyasi, demak, tuzilishiga, uni mustahkamligiga e'tibor qaratilgan. Umuman olganda maqbarani ichidagi qabrning hozirgi uzunligi 9 metr. Bir paytlar aytishadiki, hattoki 14 metrga yaqin bo'lgan qabr uzunligi hozirgi kunda 9 metrni tashkil etar ekan. Qadimda bunaqa joylarda bilamizki, bir majmua sifatida bo'lgan, yonida masjidda bo'lgan va albatta o'sha tasavvuf bilan bog'liq bizni udumlarimizda bunaqangi muqaddas joylarda o'zini chillaxonasi bo'lgan. Afsuski, bugungi kunda bu chillaxona saqlanmagan. Balkim kelajakda, demak, mutaxassislar tomonidan bu masalada ham ishlar olib borib, bir chillaxonani tiklash imkoni ham paydo bo'lishi mumkin.
Ohangaron tumanidagi qadimiy arxitektura yodgorliklaridan yana biri Sho Abdumalik bobo maqbarasidir. Buyuk Ipak yo'lida joylashgan bu majmua o'tmishda ma'naviyat markazlaridan biri bo'lganligi manbalarda ham qayd etilgan. Shodmalik ota Zangi otani bobolari hisoblangan. Zangi boboni demak bu yerga bomdod paytida erta azonda kelib kech xuftonga qadar mana shu yerda bobolaridan ta'lim tarbiya olib, ilm o'rganib, qolaversa ularning xizmatlarini qilib duolarini olgan degan demak mana shunday mulohazali fikrlar ham bor. Bevosita Shodmalik ota haqida gap ketganda 11-chi asr va 13-chi asrning boshi deb aytyapmiz. Buni eshitgan tomoshabin bevosita nima uchun endi 3 asr yashagan bo'lishi mumkinmi degan haqli ravishdagi savol tug'iladi. Yo'q, unday emas. 3 asr yashamaganlar bular. O'tmishda bilamizki, ulug' insonlar, ayniqsa ahli ilm insonlar haqiqatda Allohning roziligi yo'lida ibodat bilan mashg'ul bo'lgan shayxlar, ulamolar, ahli ilm insonlar payg'ambar yoshi, ya'ni 63 yoshdan keyin ayrim insonlar o'zlari yana o'zini hayotini mana shu yorug' olamda emas, aksincha qolgan umrini toat ibodatda, chillaxonalarda o'tkazishi bu tarixdan ma'lum. Ana shunday insonlardan biri sifatida bevosita Shodmalik bobo kalonimiz ham e'tirof etiladi va bu shaxs 63 yoshga kirganlaridan keyin mana shu ko'rib turganingiz maqbarani tagida ham chillaxona mavjud. Hozir ham bu chillaxona bor, mavjud. Aynan Shodmalik bobo kalonimizning qabrlari ana shu yerda joylashgan. Ana shu qabrga u yerga dafn etilganlar. Ana shu chillaxonaga kirib, ular umrlarini qolganini riyozat bilan, ibodat bilan o'tkazib, ma'lumotlarga qaraganda 120 yoshgacha umr kechirgan degan ma'lumotlar bor. Demak, 120 yosh bo'lgandan keyin o'z-o'zidan ma'lumki, 3 asrni yuzini ko'rgan bo'ladi. Shunda 11-chi asrning oxiri va 13-chi asrning boshlari. Endi Shodmalik ota kim bo'lgan degan savol tug'iladi. Bular bevosita o'sha paytda nihoyatda ilmli, zakovatli, qolaversa ibodatjo'y inson bo'lgani uchun ham oradan mana qariyb 10 asrdan ziyodroq vaqt o'tsa hamki biz ularning ajdodlari, demak mana shu ona yurtimizni aziz farzandlari insonlar, bu inson haqida gapiryapmiz, tilga olyapmiz, duo qilishyapti, ziyoratchilar kelib mana shu maqbarada ziyoratlar qilib ularning haqqiga duoyi fotihalar qilishayotganligi bu o'z-o'zidan ma'lum bo'lib turibdi. Bular o'z vaqtida Buxoro hamda Xivadagi madrasalarga borib, ana shu yerda yoshlarga bevosita ahli ilm insonlarga ta'lim tarbiya berganliklari, qolaversa kulliyot, mineralogiya fanlaridan, falsafadan dars berganliklarini ham aytib o'tish mumkin bo'ladi. Shodmalik bobo kalonimizni nihoyatda ko'p kulliyotlari, asarlari bo'lganligini ham aytib o'tish mumkin, lekin oradan shuncha asr o'tib ketgan, afsus nadomatlar bo'lsinki, ularning asarlarini birontasi bizni davramizgacha yetib kelmagan. Balki qaysidir joylarda yotgan bo'lishi ham mumkin u, lekin hech kim bilmaydi. Mana shu Shodmalik ota qishlog'ining yoshi ulug' insonlarini, qolaversa mana shu ziyoratgoh bilan bevosita ko'plab yillar davomida izlanishlar olib borgan insonlarning fikr va mulohazalariga suyangan holda shunday xulosa qilish mumkinki, Piskent tarafdan ana shu paytda mirshab formasida kelgan bir arava, ot aravada kelgan inson ularni ana o'sha qo'lyozma sifatida yozilgan kitoblarni, asarlarni ana o'sha ot aravalarga ortib, ana o'sha taraflarga olib ketgan degan fikrlar bor. Shodmalik bobo kalonimiz o'zini umrlari davomida faqat insonlarga yaxshilik, shodlik ulashganligini ham aytib o'tish mumkin bo'ladi. Shuning uchun ham Shodmalik, ya'ni insonlarga shodlik, xursandchilik baxsh etuvchi degan ma'noda ham keladi. Masalan, bularni ziyoratlariga, huzurlariga kelib, hayotda u bu tashvishlardan, kamchiliklardan, muammolardan qandaydir bir dilida g'ami, alami, istirobi, qandaydir bir anduhlari bor insonlar kelib, bular bilan fikr mulohaza yuritib, bular bilan gaplashgandan keyin ana shu insonga to'g'ri fikr qilib, ularga chiroyli mulohazalar aytib, yaxshi da'vatlari bilan, o'zlarini chiroyli duoi fotihalari bilan ana shu insonni qalbiga shodlik, quvonch baxsh etgani uchun ham Shodmalik, ya'ni insonlarga shodlik ulashuvchi degan nom bilan ta'rif etganligini aytib o'tish mumkin bo'ladi. Arxeolog Mixail Massin
1930 yillarda ko'hna inshoat hududida tekshiruvlar o'tkazib, Shahriston va Karvonsaroy o'rnini topgan. Qadimda bu yerlarda Karvonsaroy, masjid va madrasalar ishlab turgan. Shuningdek, Shoh Abdumalik boboning noyob kutubxonasi ham mavjud bo'lgan. Shoh Abdumalik bobo majmuasi madrasa, maqbara, masjid va boshqa binolardan tashkil topgan. Maqbara tagida yer osti yo'li va chillaxona ham bo'lgan. Endi Shodmalik ota kelib chiqishi shu Ahmad Yassaviy hazratlarining shajalari bilan bog'liq, ularga avlod hisoblanadi. Shu zamonani zayli bilan shu ilm istagida shu Ohangaron taraflariga kelib qolgan bir alloma, tasavvuf allomasi, demak, Yassaviy tariqatini davomchilaridan. Bu zot aslida hozirgi zamon tili bilan aytganda geolog bo'lgan ekanlar. Bilamizki, hech qachon u davrlarda ilm bilan din ajralmagan holatda insonlar tarafidan o'rganilgan va bu narsa bir butun, demak, islomni o'zi bir ilm sifatida qaralgan. Bu odam endi tog' jinslari bilan shug'ullanganlari uchun, shu madallar bilan shug'ullangani uchun endi Ohangaron bilamizki, bu turgan bitgani hammasi qazilma boyliklar, madanlardan iborat juda ham katta hudud. Shu joylarga kelib ilm yoyib, yana o'zlari shogirdlar orttirib, shu joyi maskan tutib, endi u davr an'analari bo'yicha shu az avliyolar, allomalar qatta vafot etsa, o'sha joyga demak dafn etilgan. Demak bilamizki, shu joyga maskan qilib, bu joy qabriston bo'lishdan oldin bu shu joyda ilmiy izlanishlar olib borganlar, ilm yoyganlar va shu joyda hayot kechirganlar. Bugungi kunda bu joy nafaqat ziyoratgohligi bilan, shu bilan birgalikda bu yerda arxeologiya yodgorliklarining mavjudligi bo'yicha ham mashhur maskan hisoblanadi. Demak, yonidagi Shodmalik ota qishlog'i, yana bir boshqa nomi shu Bolg'ali qishlog'i mavjud. Demak, bu joyda qadimdan aholi yashab kelgan va hattoki shu Shodmalik ota tufayli bir ilmiy markaz bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Bilamiz, olimlar, shu allomalar borgan joyda faqat ilmiy izlanish bilan cheklanmasdan shogirdlar orttirgan, shu joyda aholi bilan yaqindan munosabatda bo'lgan va aholi ham bu zotni e'zozlagan, bir avliyo sifatida ko'rgan, mana olamdan o'tganlardan keyin shu joyga dafn etilgan ekanlar. Hozirgi kunda chiroyli bir maqbara bunyod etilgan. Maqbarani demak, qurilishi umumiy shu musulmon me'morchiligi mezonlariga to'g'ri keladi. Lekin bu 21 asrda bunyod etilgani uchun bunda bir modern elementlarni ko'rish mumkin. Negadir yurtimizda garchi mana mustaqillikka erishganimizga 30 yildan oshgan bo'lsa ham, dunyoda islom modern degan tushuncha paydo bo'lgani bilan hozirchalik ko'pchilik mutaxassislar tomonidan ham biroz hadik bilan bu uslub qabul qilinadi. Chunki har bir davrning o'zini qiyofasi, o'zini me'moriy mezonlari, o'zini uslublari bo'ladi. Nazarimda balkim bu modern uslubda qurilgan yurtimizdagi birinchi maqbara bo'lishi ham mumkin. Chunki oldingi eski maqbara sag'ana o'rniga Oltin meros jamoat fondi Toshkent viloyati bo'limi tomonidan va ko'pchilik o'z madaniy merosiga befarq bo'lmagan tashkilotlar, insonlar tomonidan shu joy obod qilinib, bugungi kunda Toshkent viloyatidagi eng go'zal ziyoratgohlardan biriga aylandi va maqbarani yonida chillaxonasi ham saqlanib qolgan va maqbara bilan bog'liq turli afsona rivoyatlari bor. Bu yer tabiati o'ziga xos bir ko'rinishda, ayniqsa bahor oylarida. Shu bilan birgalikda haligacha bu yon atrofdan shu qadimgi madaniyat qoldiqlari, sopol ko'zalar, boshqa ashyolar topilgani haqida ba'zan quloqqa ma'lumotlar chalinib qoladi. Endi yurtimizda o'tgan shu ota bobolari, allomalariga hurmat bir o'zgacha. Shuning uchun nafaqat ularni tirikligida, shu bilan birgalikda ular vafot etgandan keyin ham, ayniqsa bu Temuriylar zamonida bu yaxshi an'ana yana ham keng yoyildi va qayerda shu az avliyolarni sag'anasi bo'lsa, maqbarasi bo'lsa, shu qaytadan ta'mirlanib yoki quruq sag'anani o'zi bo'lsa, ustiga Amir Temur yoki Temuriylar tomonidan go'zal maqbaralar bunyod etilganki, bu faqat bizni shu o'tmish
allomalarimizga bo'lgan hurmat shu bilan birgalikda ularni boy merosini, ularni bosib o'tgan ibratli hayot yo'li biz kelajak avlod uchun naqadar ibratli ekanligiga bir dalolat bo'lsa kerak. Bepoyon Toshkent viloyatining ko'z ilg'amas kengliklari bag'rida sir sinoatlar, adatsiz jumboqlar yashirin. Qadimgi shaharlarning mangu sukunatga cho'kkan ko'hna qadamjolari buyuk insonlarning mardona g'oyalari bilan sug'orilgan. Bu qadamjolarni ziyorat qilish hamda ularning tarixini o'rganish xalqimizning ma'naviyatini yuksaltirishga xizmat qilishi shubhasiz.